Bunaqa narsalarni hech qachon sotib ko'rmaganman. Qanaqa ishlatish kerakligini, to'g'risini aytsam, piyoda qo'yishga uyalaman. Telegram kanalimga batafsil ma'lumotlari bilan qo'yaman. O'sha siz o'ylayotgan narsa o'zini dokument kitobchalari bilan bo'ladi. Ichida mana shunaqa kichkinagina atir bo'ladi. Bu o'sha eng mashhur. Bu такой более, bilasizlarmi, bahorga hid keladi bundan. Нежный aromatlarni yaxshi ko'radigan qizlar uchun mana shuni pushtisini tavsiya qilaman, qizlar. Buni hidi 3 kungacha ketmaydi. Bu esa ikkinchi aromat. Bu ham xuddi shunaqa, o'zini книжка si bor и mana bunaqa qora. Buni hidini уже bilaman. Bu такой богатый, элегантный, yana nima deydi, anavi такой ayollar uchun to'g'ri keladi bunisi. Bunisi esa нежный, yoshroq qizlarga ham to'g'ri keladi. Bu такой уже взрослый, 25+ desa ham bo'ladi. A bu 18, 19 yoshdagilarga ishlatsa bo'ladi. Yana buni hidi 100% kafolatlangan, qizlar. Yuvsanglar 3 kungacha hidi ketmaydi. Yuvib, yana keyin hidlab ko'rsanglar, hidi ketmagan bo'ladi. Chunki bu yog'li parfyumlar.